Bugungi kichik qahramonimiz bilan tanishing. Xo'ja Akbar Muhammadjonov. O'zi yosh bo'lsa-da, sizu bizni qoyil qoldira oladi aql zakovati va xatti-harakatlari bilan. Familiyam Muhammadjonov. Dokumenti yaxshi bo'lsa qo'yaman, dokumenti yaxshi bo'lmasa shtraf to'layman. Anglaganingizdek, Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti taqdim etadi. Assalomu alaykum. Davlatimga qisqa dildan xizmat qilaman degan shior bilan kelgan ekan. İsmim Xo'ja Akbar. Katta bo'lsan kim bo'lasan? Katta bo'lsam Melisa bo'laman. Yay bo'laman. Shuncha men formani oldim. Doim bog'chaga kiraman, shu narsalarni o'rganib ketaman. Yayning vazifasi nima? Yay yo'lda nazorat turadi. Avariya bo'lmasligi uchun. Mashinalar bir-biriga urilib, yay mashina to'xtatadi. Aha. Mashina to'xtatib, keyin dokumentlarni tekshiradi. Keyinchi? Keyin yaxshi bo'lsa, qo'yvoradi, yaxshi bo'lsa shtraf to'laydi. Qanaqa to'xtatadi mashinani? Ne, o'zingizni. Hujjat yaxshi bo'lmasa, shtraf nimaga tiqadimi? Ha, pul to'lataman. Dokumenti yaxshi bo'lsa, qo'yvoradi, dokumenti yaxshi bo'lmasa shtraf to'layman. Keyin pul to'lataman, pulni davlatga to'laydi. Assalomu alaykum. Yaxshi. Mani otim Xo'ja Akbar, siz otingizchi? Mani otim familiyam Muhammadjonov. Tanishtirib qo'ying, ruxsatingiz bormi? Hujjatlar joydagi yo'l qoidasiga amal qiling. Kasbni o'rgatishda nimalarga ahamiyat berasiz? Har bir kelgan tarbiyalanuvchilar birinchi kundanoq nimaga qiziqishi bor, har bir bolani o'zini orzu umidi bo'ladi, qaysidir kasbga aynan qiziqishi bo'ladi. Shu kasbga qarab yana hamda rivojlantiramiz. Birinchi kunidanoq nazorat qilamiz. Xo'ja Akbar misolida oladigan bo'lsak, Xo'ja Akbar bizning ta'lim tashkilotimizga birinchi kuni kelgandanoq tarbiyachisiga men gayu xodimi bo'laman va davlatimga qisqa dildan xizmat qilaman degan shior bilan kelgan ekan. O'shanga mana davlatimiz tomonidan, davlatimiz rahbari tomonidan va kichik ta'lim tashkilotlariga shuncha e'tibor qaratilyapti. Ichki ishlar bilan birgalikda gayi xodimlariga bolalarga dars o'tishga qulaylik yaratilish uchun gilamchalar, belgilar berilgan. Har oy gay xodimlari bizning muassasaga kelganda, dars berganda yana ham Xo'ja Akbarda kasbga bo'lgan mehri, kasbga bo'lgan qiziqishi yana ham uyg'onadi-da. U bolaga yana ham oldiga bir yaxshiroq maqsad qilib qo'ymoqda shu ishdan. Dadam ishlarda ishlaydi. Havas qilaman, menga har bir narsalarni o'rgatadi. Bolalarni kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Yaxshi bolalar bo'linglar, narsani qilmanglar. Agar yaxshi bola bo'lsangiz, sizlarga adolat sovg'a olib beradi. Unda har bir o'yinchoqlarim bor, Melisa mashinalarim bor, yonadigan, eshigi ochiladigan. Menga o'yinchoqlarim orasidan gay mashinasi yoqadi. O'shani har kuni o'ynaysanmi? Har kuni. Shunga qiziqqan sababi balonni yumshadi, tezda yurib ketadi. Bunday qilsam tezda yurib ketadi. O'zining yo'lini topib qaylib ketyapti.
iqtidori, iste'dodi yuksak bo'lgan yurtimizning ertangi egalarining safi ko'payaversin. Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti butun dunyo bolalarini bayram bilan samimiy tabriklaydi.